ekstremistik va terroristik tashkilotlarning media markazlari tomonidan tayyorlangan radikal mazmundagi targ'ibot materiallari internet ijtimoiy tarmoqlarida e'lon qilib borilmoqda. AQShda 50 dan ortiq, Rossiya Federatsiyasida 50 ga yaqin, Buyuk Britaniyada 100 ga yaqin, Turkiyada 20 ga yaqin terroristik tashkilotlarning faoliyati taqiqlandi. O'tgan yil ichida faqat O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 60 ga yaqin qarori bilan 500 dan ortiq mana shunday kontent radikal mazmunda deb topildi. Ular O'zbekiston Respublikasi hududida tayyorlash, tarqatish, saqlash, olib kirish va namoyish etish taqiqlab qo'yildi. Milliy, irqiy, etnik yoki diniy adovat qo'zg'atuvchi axborotni tarqatish, fuqarolarni o'z konstitutsiyaviy majburiyatlarini bajarmaslikka chaqirishga yo'g'rilgan axborotlarni tayyorlash va tarqatishga urinayotgan kimsalarga qarshi kurash olib borilmoqda. So'nggi vaqtlarda turli ekstremistik va terroristik tashkilotlarning media markazlari tomonidan tayyorlangan radikal mazmundagi targ'ibot materiallari internet ijtimoiy tarmoqlarida e'lon qilib borilmoqda. Bu kabi radikal kiber hujumlarga qarshi kurash, ijtimoiy tarmoqlardagi tuhmat va ig'volarni fosh etish, ularning asl basharalarini xalqqa ko'rsatish uchun ularga qarshi kurashni kuchaytirishga zarurat sezilmoqda. Albatta, kiber hujumlarga qarshi kurash barcha rivojlangan mamlakatlarda olib bormoqda. Jumladan, qisqa davr ichida AQShda 50 dan ortiq, Rossiya Federatsiyasida 50 ga yaqin, Buyuk Britaniyada 100 ga yaqin, Turkiyada 20 ga yaqin terroristik tashkilotlarning faoliyati taqiqlandi. Shu bilan birga Rossiya Federatsiyasida 5300 dan ortiq, Qozog'iston Respublikasida 1000 dan ortiq, Qirg'iziston Respublikasida 200 ga yaqin, Tojikiston Respublikasida 2500 ga yaqin radikal kontentlar sud hukmi bilan tugatildi. Endi O'zbekistonga keladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasida ham ekstremistik, terroristik va radikal mazmundagi materiallarni ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qiladigan sayt, kanal, profillarni aniqlash va ularning faoliyatiga barham berishga oid ishlarni amalga oshiradigan maxsus tashkilotlar faollashdi. Ular o'z kurash usullari hamda mexanizmlarini takomillashtirmoqda. Bu sohada Din ishlari bo'yicha qo'mita, Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi, Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi o'zaro hamkorlikda ijtimoiy tarmoqlardagi radikal va diniy ekstremistik mazmundagi kontentlarni aniqlab boradi. Ularning mualliflari va axborot manbalarini aniqlaydi. Jinoyatchilik darajalaridan kelib chiqib, sudda ko'rib chiqishga tavsiya etadi. Sud qarori bilan aniqlangan materiallar sudda ko'rib chiqilib, ularning ekstremistik va terroristik jihatlari aniqlanadi. Ana shu odilona huquqiy tartibot asosida o'tgan yil ichida faqat O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 60 ga yaqin qarori bilan 500 dan ortiq mana shunday kontent radikal mazmunda deb topildi. Ular O'zbekiston Respublikasi hududida tayyorlash, tarqatish, saqlash, olib kirish va namoyish etish taqiqlab qo'yildi. Ta'kidlash joizki, noqonuniy deb topilgan mana shu kontentlardan aholini xabardor etib borish mazkur yo'nalishda olib borilayotgan faoliyatning samarasini oshirmoqda. Kiber hujumlarning yolg'on, ig'vo va tuhmatlar asosida amalga oshirilayotgani fosh qilinmoqda. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi va boshqa qonunchilik hujjatlariga ko'ra, davlatimizning mavjud konstitutsiyaviy tuzumi hududiy yaxlitligini zo'rlik bilan o'zgartirishga da'vat qilish, zo'ravonlik, terrorizm, shuningdek diniy ekstremizm va separatizm g'oyalarini targ'ib etish, milliy, irqiy, etnik yoki diniy adovat qo'zg'atuvchi axborotni tarqatish, fuqarolarni o'z konstitutsiyaviy majburiyatlarini bajarmaslikka chaqirishga yo'g'rilgan axborotlarni tayyorlash va tarqatishga urinayotgan kimsalarga qarshi kurash olib borilmoqda. Xulosa qilib aytganda, mana shunday bir ijtimoiy tarmoqlar, internet nashrlarida O'zbekistonning kundan kunga rivojlanib, ravnaq topib borayotgan ko'rilmaydigan alamzada ekstremistik, terroristik va radikal tashkilotlar tashqaridan radikal ekstremistik guruhlarning buyurtmalarini bajarib kelmoqda. Ular ekstremistik tashkilotlarning axborotlarini tarqatish, ularning yordamida yolg'on axborotlarni bo'rttirib ko'rsatishga qaratilgan turli xil mana shunday axborotlarni tarqatib kelmoqda. Lekin bunday axborotlarga hozirgi kunda aholi, odamlar ishonmaydi, chunki bu axborotlarni tekshirib ko'rish imkoniyati hozirgi kunda yetarli darajada bo'lmoqda.